Barcha o'quv muassasalarida, maktablarda o'quvchilar uchun qishki ta'til boshlanishi bilan bolalarning xavfsizligi, tarbiyasi, umuman olganda to'liq nazorati ota-onalarning zimmasiga o'tadi. Ayni kunlarda bayram tadbirlari bo'lib o'tayotgan joylarga kelish va ketishda piyodalarning, ayniqsa bolalarning xavfsizligini ta'minlash zarur. Ayni kunlarda yurtimizda bayram shukuhi kezib yuribdi. Ta'lim maskanlarining talaba va o'quvchilarga berilgan qishki ta'til deyarli nihoyasiga yetib bormoqda. Yangi yil bayrami munosabati bilan ko'plab istirohat bog'lari, ko'ngilochar maskanlar fuqarolar bilan to'lgan. Ushbu maskanlarning ko'pchiligi avtomobil yo'llari yoqasida joylashganligi sababli harakat xavfsizligini ta'minlash eng dolzarb masalalardan biri. Yo'llarda xavfsizlikka mas'ul xodimlarning xizmati tartibni saqlashda yetarli bo'lmaydi. Bolalar bilan tashrif buyurishda ularga e'tiborli bo'lish, to'liq nazorat qilish borasida ota-onalardan katta mas'uliyat talab etiladi. Belgilangan yo'l kesish joylardan o'tinglar. O'tayotganingizda ham bolalaringizni qo'lingizga ushlab olinglar. Hozirgi bayram kunlarida bolalarga ehtiyot bo'lish kerak. Yo'llarda o'tayotganda bolalarni ko'tarib olish kerak yoki ulardan yetalab o'tish kerak. Ko'ngilsiz hodisa kutilmaganda, e'tiborsizlik yoki ehtiyotsizlik oqibatida bir necha soniyalar ichida sodir bo'lishi mumkin. Bolalarning avtomobillarga qiziqishi, transportlar tomon doim zavq bilan oshiqishi, yo'l yoqasida yurganda, yo'lni kesib o'tayotganda ularning qo'lini mahkam ushlab, nazorat bilan harakatlanishni talab etadi. Har bir ota-ona o'z farzandini sog'-salomat katta bo'lib, kamolga yetishni istaydi. Salomatlikni doim ta'minlashda esa istakning o'zi kamlik qiladi. Ota-ona umuman olganda katta yoshdagilar kichiklarga hamisha har daqiqada e'tiborli bo'lishi, ularni xavf-xatardan himoya qilishi zarur. Barcha ota-onalardan, katta yoshdagilardan o'z farzandlariga, bolalarga e'tiborli bo'lishlarini, bolalar avtomobil yo'li yaqinida yolg'iz harakatlanishiga yoki o'ynashga ruxsat bermasliklarini, birgalikda harakatlanganda esa aynan belgilangan joydan yo'lni kesib o'tib, bolalarning qo'lidan mahkam ushlab olishlarini, haydovchilardan esa yo'llarda qoidalarga rioya qilgan holda tezlik me'yorini saqlab, piyodalarga e'tiborli bo'lib, ayniqsa bolalarga o'ta ehtiyotkor bo'lib harakatlanishlarini so'raymiz. Yo'llarda harakatingiz davomida atrofda bolalar bo'ladigan bo'lsa, har soniyada yo'lga yugurib chiqish mumkinligini inobatga oling. Salomatlik, tinchlik, omonlik bo'lishni istagan inson ushbu ulug' ne'matlarni ta'minlashda ham o'z hissasini qo'shib borishi lozim. Yo'llarda qoidalarga rioya qilib, kelajak egalari bo'lmish shirindan shakar bolalar salomatligini asraylik, aziz yurtdoshlar.